Ey, skuterlar вообще arzon narxda bo'lib ketdi, akalar. 280 dollardan tormozlari жидкость li skuterlarimizni xarid qilsanglar bo'ladi, akalar, mana. Xohlagan ranglarda qilib beramiz и kilometrlarni ham ko'paytirib qilib beramiz. Maksimal tezligi 40-45 ga chiqadi, akalar. Bitta zaryadkada eng ozi 50 kilometrdan boshlanadi. Bu yog'i 100 kilometrga qilib beramiz. Komplektlarida telefon подставка, NFC karta, akalar, pult, hamma narsasi bo'ladi. Oldi tormozlari жидкость li bo'ladi. Bu skuter sizlar ko'rgan skuterdan emas, chunki buni balon размер i katta bo'ladi и mana ko'rib turganlaridek tagi ancha yerdan balandroq turadi. Mana 280 dollardan bemalol mana Samarqand do'kon kelganmiz, xarid qilib ketsanglar bo'ladi. И bu tarafda Gero skuterlarimiz ham bor, Li 9 skuterlarimiz ham bor, olib kelib qo'yganmiz. Kelib bemalol xarid qilib ketsanglar bo'ladi. И запчасть larni ham olib kelib qo'yganmiz, akalar, do'kon ichida hamma запчасть bor. Bundan tashqari 3 g'ildirakli skuterlar so'raganlar uchun mana usti ochiq variant deysizlarmi, usti yopiq, mini муравей, mana 400 kilo, 500 kilo yuk ko'taradigan муравей larni ham olib kelib qo'yganmiz, akalar. Manzilni eslatib o'taman, mana man zavodni мост idan tushganda o'ng qo'l tarafda, bu yog'i un zavoddan kelganda chap qo'lda, shunda svetoforni oldida, akalar. Xudo xohlasa kelsanglar, zo'r narxlarda qilib beramiz. Mana bemalol kelaverasizlar, akalar.